Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda gemoroyni davolashda moychechakdan foydalanish yo'llarini sizlarga aytib o'tamiz. Bu shifobaxsh giyoh shamollashga qarshi qon to'xtatuvchi, spazmatik va zararli mikroblarni tozalaydigan gasmer kuchiga ega. U ichki va tashqi bavosirni davolashda bab-barobar samara beradi. Davolanish maqsadida vanna, hammom va klizma xona qabul qilish, yarani yuvishda malham sifatida foydalaniladi. Moychechak yordamida vanna qabul qilish. Moychechak solingan vanna qabul qilish og'riq, shamollash va kasallikning boshqa yoqimsiz alomatlarini pasaytirishda juda zo'r muolaja hisoblanadi. Uni qanday tayyorlash kerakligiga to'xtalamiz. Dorixonada sotiladigan moychechakning quruq gullaridan bir necha osh qoshiq olib, ustiga bir stakan qaynoq suv quyamiz va uni bir soat og'zi mahkam berkitilgan idishga damlab qo'yamiz. Suyuqlik suzgichdan o'tkaziladi va bemor vannada o'tirgan holda qabul qilinadi. Bu muolaja damlama to sovugunga qadar taxminan 10 daqiqa davom etadi. Ushbu davolash usulidan 10 kun davomida uyqu oldidan foydalanish tavsiya qilinadi, shundan so'ng tanaffusga chiqiladi. Moychechak yordamida davolash yetarli darajada xavfsiz usul. Nega deganda yomon oqibatlarga olib kelmaydi. Faqat ayrim kishilarda bu giyohdan allergiya paydo bo'lishi mumkin xolos. Shuningdek, moychechakli vanna shamollashni ham oladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.